assalomu alaykum qadrli yurtdoshlar sizlar bilan kamera xurshid xoliqov bugun sizlarga youtubeda videolarni qanday qilib бесплатной скачать qilib olishni o'rgataman buning uchun biza youtube kanaliga kirib olamiz mana kirganimizdan so'ng xohlagan qanaqa video bo'lsa tanlaymiz mana bu yerda man o'zim kanalimdagi o'zimni kanalimda bit videoni tanlab oldim mana buni скачать qilish uchun sкaчать tugmasini bosamiz chiqqanimizda выsoки yetti yuz yigirma pik uch yuz oltmish pik uch yuz oltmish bo'ladi и pastdagi пропустить tugmasini bosamiz bo'ldi yana endiтк поделиться bosamiz поделитьсяni bosganimizda копировать silкa chiqadi ккопировот qilib olamiz va telegram plusga kiramiz agar sizlarda bu bo'lmasa mana shuni yuklab olishingizni tavsiya etgan bo'lardim telegram plyusga kirganimizdan so'ng qidirish tugmasini bosamiz найти mana bu yerga sizlarda agar bo'lmasa s see deb mana yozasizdeb yozganingizda скачать shu chiqib keladi mana buni bosamiz e bosganimizdan so'ng mana скачать youtube chiqib keldi mana kimda agar o'sha bo'lmasa agar mana pastdagi to'rtta knopkacha turibdi mana shuni bossa lupa kelib chiqadi lupa kelib chiqdi lupani bosganiizda mana shunday kelib chiqadi ana undan keyin сообщения degan joyga o'sha biza копировать qilgan filkani qo'yamiz ставить tugmasini bosamiz utig bosaz ikki marta ставить chiqadi l qo'yamiz uni jo'natamiz biza jo'natganimizda mana jo'natdik bizaga вопрос beryapti uch yuz oltmish yetti yuz yigirma qaysidan копировать qilasiz biza uch yuz olnmishni belgilaymiz mana uch yuz oltmishni belgiladik endi bu videomiz копировать bo'lyapti buning uchun sizlar ozroq kutishga to'g'ri keladi va mana shunday qilib you video копировать qilsangiz bo'ladi скачать qilib olsangiz bo'ladi shuning uchun aziz do'stlar agar videomiz sizga yoqqan bo'lsa layk bosing va o'z fikr mulohazalaringizni kommentariyada yozib qoldiring videomiz foydali bo'ldi degan umiddamiz amagĩ kategora